Taniqli sportchi o'z xohishi bilan o'ldirildi. Belgiyalik taniqli sportchi, paralimpiya chempioni Marike Verwoerd evtanaziya huquqidan foydalangan holda o'lishni ma'qul ko'rdi. The Guardian nashrining yozishicha, 40 yoshli sportchi umurtqa kasalligidan va epilepsiya xurujlaridan qiynalib kelgan. Og'riqdan kechalari uxlay olmagan. 2014-yilda taom tayyorlayotganida epilepsiya xuruj qilib qolgan va buning oqibatida oyoqlari qattiq kuygan. Evtanaziya seshanba kuni Diste shahrida amalga oshirildi. Marike Verwoerd 2012 va 2016-yillarda paralimpiya o'yinlarida qatnashgan. Sport aravachasidagi musobaqalarda bitta oltin, ikkita kumush va bitta bronza medalini qo'lga kiritgan edi.